Akalar, hunarchimiz akalar, uyga boqma deganlarga mana akalar, boqmay tashlab beraman. Zotli mollar aka. Enalari 35 ta 40 ta sut bergan sigirli mollar. Ha? Nech pul aka endi buni bo'laydig'oni? Bolasini 25 kami bor, bolasini 20 kami bor. Agar jupiga desa, kelishamiz. 40 millionga o'tib beradigan joyi bor. Dastlabkasi ham ichida. Dastlabkasi ham ichida mana. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Sotga so'ragan akalarimizga mana xudo xohlasa. Enalari корабль 700-800 kilo keladi. Otasini ham ko'rsataveraman. Otasi ham kam 700 kilo keladi. Nech pul endi buni? O'zi 45 million kami bor deyotgandim. Agar rost buni olish maqsad bo'lsa, 40 millionga dastlabkasi ichida yana kamini o'tib beraman. Yana Nortoyuzdan telefon qilsangiz yana kami bor mana. Sizdan telefon qilsak, yana kamini qilib beraman. Mana aka. Bor mana mardonaman degan mana. Tuyoqlarini ham qo'yadi, stakan tuyoq. Mana aka. Tuyoqlari ham mana. Bo'zaylar 4 oydan. Bir yashar demasin, 4 oydan. 4 oylik akalar mana, bir yashar emas ular. 4 oylik mana. Nomer qoldirasizmi? Qoldiramiz. 91lik 91lik ko'zi buni. 167 167 0480. 0480 ga aloqaga chiqaverasizlar bittasi. Akalar mana. 93lik 93lik 712 712 0480 u ham. 0480 aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Oldin ham olib beramiz sizlar uchun. Shu. To'shlarini. Mana akalar, oldilari yopib sizlar uchun mana. Mana akalar. Mana. Qo'ylari 1.20 dan kam chiqmaydi. Qo'ylar 1.20 dan kam chiqmaydi xudo xohlasa. Mana men 1.70 qo'yim, ha, kindigimdan balandda turibdi. Aloqaga chiqaveramiz, qoldirib qo'ydik nomerlar, bemalol akamizga xudo xohlasa aloqaga chiqaverasiz.